سلام سیز لندندن بی بی سی اوزبک کورساتونو تماشا قلیاپسیز بی بی سی یانگلیکلار билан мен فیروز رحیمی تناون کنگی انتحاری اوجوم قربانلار دفن مراسملار بولوب اوترکن کابل ده ینه بر حجوم روی برگن ایران اقتصادی یمانلشه بارارکن وطنلارگه قیطه یادکن افغانلار سانه هم آشمخته اولارنه افغانستانگه قنده مشکللر کتد توریزم اولاده متربان 500 اولاده مسافر تا اویگه بارگن چه زجر ترتد جنگ میداندن سعودی عربستانگه حج زیارت اوچن باره یادکن بریتانیالی هر بیرر Bugun Kobulda Milliy Amniyat idorasi ta'lim markaziga hujum qilgan ikki qurolli o'ldirilgan. Polis mintaqada qidiruv amaliyoti davom etayotganini ma'lum qildi. Hukumat kuchlari va mahalliy aholidan qurbonlar yo'q. BBC xabarnigori Fazl Ahmad Yalg'uz hodisalar rivojini kuzatmoqda. Bugungi Milliy Amniyat ta'lim markaziga hujum Afg'oniston vaqti bilan soat 10 atrofida bo'lgani xabar qilindi. Ushbu markaz Kobulning Qambar chorrahasida joylashgan. Qurollilar hali qurib bitirilmagan binoga kirib, u yerdan markazni nishonga olishgan. Necha soatlik otishmalardan so'ng bu qurollar ham o'ldirilgani aytildi. Qambar mintaqasida Marshal Fahim harbiy bilim yurti ham joylashgan. Bundan oldin ham ushbu mahalda bir necha intihori hujum uyushtirilgan edi. Hozirga qadar ham bu hujum mas'uliyatini hech bir guruh o'z zimmasiga olmagan. Afg'oniston polisiga ko'ra mintaqada qidiruv amaliyotlari boshlangan. O'tgan kun ham Kobul qonli intihori hujumga guvoh bo'lgandi. Bugun Dashti Barchi mintaqasidagi ayni hujum qurbonlari dafn etilgan. Dashti Barchi mintaqasida uyushtirilgan hujumda halok bo'lganlarning aksarisi talabalar bo'lgan. Ularning bir tadodlari esa konkur tayyorlanishi uchun viloyatlardan kelishgan ekan. Bir qatorlarining shu jasadlari bugun guruhiy shaklda Kobulning Dorilomon mintaqasidagi tapaliklardan birida dafn etildi va bu hujum mas'uliyatini Doish guruhi o'z zimmasiga olgan. Bilasiz, Kobulning Dashtibarchi mintaqasida Shia mazhabli Hazora qavmlari istiqomat qiladi va bundan oldin ham qonli intihori hujumga sahna bo'lgandi. Fazl Ahmad Yalg'uz edi. Ayni damda Foriyobning Belchiroq tuman polis rahbari 60 askari bilan Taliban muhosirasida qolganini aytgan. Uning BBC'ga aytishicha, shaharning aksar hududlari Taliban nazoratida va tezlikda. Yordam bo'lmasa, barcha askarlar talaf bo'lishi mumkindir. Ayni damda Taliban Foriyobning Almor tuman markaziga ham hujum qilgan, lekin hozirgacha tafsilotlar yo'q. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Maleziya mahkamasi Shimoliy Koreya rahbarining o'gay akasini o'tgan yil fevral oyida o'ldirishi yuzasidan ikki ayolni mahkamaga tortish uchun yetarli dalillar mavjudligini ma'lum qildi. Ikki ayol Kuala Lumpur havo qo'nalg'asida Kim Jin Namning yuziga halokatli asabni falajlashtiruvchi moddani surtgandi. Chin joriy oyida savdo bo'yicha kelishmovchilik yuzasidan muzokaralar uchun Amerikaga yuqori martabali mulozimlarni jo'natmoqda. Ikkala mamlakat bir-birining tovarlariga o'nlab milliard dollar soliqlarni belgilagan va kelgusi haftada qo'shimcha tarifalar belgilanishi kutilmoqda. Taqqochilarga ko'ra Wi-Fi ommaviy joylarda qurol va portlovchi moddalarni aniqlash uchun kam xarajatli vosita bo'lishi mumkin. Amerikadagi tadqiqot simsiz signallar bokslarga kirishi xavfli temirlarni va portlovchi moddalar uchun suyaqlik yoki kimyoviy moddalar hajmini topishi mumkinligini aniqlangan. Eron iqtisodi yomonlashgani sabab ko'plab afg'on muhojirlari ortga qaytmoqdalar. Ular asosan Herot orqali o'z manzillari tomon yo'l oladilar. Ammo muhojirlarga ko'ra bu vaziyatni o'z foydasiga istilotmoqchi bo'lganlar ham bor. Herotlik BBC xabarnigori Umoyin Hadid muammoga ko'z tashlagan. Turizm oladi, motorvon 500 oladi, musofir to uyiga borguncha zajr tartadi. Vaqtini kelsa shu vaqtga shu sharoitga sotilib bora keladi, vaqtdan kelsa ham sotilib boradi musofir ana shu nimasi bor ranji bo'diga. Vatanga qaytayotgan ko'plab muhojirlar chegaraga yaqin joylashgan yirik shahar Herotdan o'z mintaqalariga yo'l olish uchun naqliya vositalarini qidiradilar.
هرات میمنه شاه یولده قطنیاتگان هیدوچیلر و شهردگی مسافرخانه ایگلره اوچون بو قچقنلر فایده کروش چون ینگی امکانیت یردگن. مانا شو حاضر کابل دیولیم بند میمنه نیولیم موتر تاپل میده بزیلا آرسای مسافر دی اوتال خوی برمزه و اسلام خلادن که لو 500 توریز بلا اوتال لساتو بالاده یعنی هم بلا 1213 تکیت براد بلا 800 براد 800 دی بزیلا موتر بلا گا ارتال مزه. لیکن مسافرخانه ایگلره بلن هیدوچیلر ارتسیده بو مبلغ استدن تارتشولر یوزگی کلگن. هیدوچیلرگه کوره مسافرخانه ایگلره مهاجرلردن بر نرخ آلب هیدوچیلرگه باشقه نرخ تولمقتلر. راست ایت از میتر بولم باشقه ویتر لدن بولاد باز این کابل دیکی که بیخید نماده 404 دیب سیزر سیگه بیرل 900 برمین برد بیرل 500-600 میتر بولگه تاول بیرل ایراد که نشو مشکل آلده دیگه ایراد که باب نماده بنده سو استفادهلر آلدنه آلش کمنینگ مسئولیت همچون شکایت طالب ما رسمان و کتبان بزگه حاضرگه قدر رسمی شکایت بخصوصده کل مگن و ایچ کم هم مراجعه کل مگن اگر مردم بخصوصده بزگه رسمی شکایت کلسه یا مراجعه ایتسه بزنین سیار تفتیش گروهیمز اونی یقندن تکشرب اوندن سون اجاب قرار آلامز. Hozircha esa bu muammoga yechim topilmagan va Erondan mushkulliklar tufayli ortga qaytayotgan mohajirlar vatanda ham ko'pgina qiyinchiliklarga yuz tutmoqdalar. BBC'de sport xabari. Atletico Madrid qo'shimcha vaqtda Real Madridga qarshi 2 gol urib UEFA Super Cup klubini g'alaba qozondi. Musobaqa 4-2 hisobida tugadi. Bu an'anaviy yangi mavsum ochilish o'yinlarida Real Madridning Cristiano Ronaldo va murabbiy Zinedine Zidane klubni tark qilganidan so'ng birinchi musobaqasi edi. Britaniya qurolli kuchlari kelib chiqishi turli irq va dinga mansub bo'lganlarni ko'proq saflariga qo'shishga harakat qilmoqda. Ayni vaqtda 4 yildirki musulmon bo'lgan askarlarni haj ziyoratiga ham yubormoqda. Britaniya askarlariga haj vaqtida Saudi ordusi mezbonlik qiladi. Lavha bilan tanishing. Jabhadan uzoqda, osoyishta damlar. Bu musulmonlarning aksari urush hududlarida xizmat qilishgan. Bugun ular boshqa bir vazifani ado etishga hozirlanishmoqda. Haj ziyorati. Harbiylarga Saudi safari oldi maslahatlar berilmoqda. Britaniya qurolli kuchlari 4-chi yildirki hajga o'z hayotini jo'natadi. It means a lot to me because men uchun bu juda ahamiyatli. Chunki bu bir musulmon o'laroq bajarishim lozim bo'lgan farzlardan biri. Shunday ekan, hajga borayotganimdan juda xursandman. U yer millionlab insonlar birgalikda dunyo tashvishlaridan xoli ravishda ayni vazifani ado etadigan joy. O'z-o'zi bilan qolish va ibodat qilish. Saudiya Arabistoniga safarni Britaniya harbiy rahbarlari dastaklashadi. Ular qurolli kuchlar jamiyatning bir bo'lagi bo'lishini istashadi. Ammo harbiylik safidagi musulmonlar soni 1%dan kamroqdir. Harbiylik bu raqam kattaroq bo'lishini istaydi. Biroz oldin ular musulmonlarni qurolli kuchlar safiga qo'shilishga targ'ib qilishga qaratilgan kampanya boshlashdi. Another reluctance comes from the point of view that if a Muslim then bunga xohish yo'qligi harbiylik islomga mos emas degan qarash bilan bog'liq. Britaniya qurolli kuchlari safida imom borligi va men ulardan biri ekanimni aytishni istayman. Va agar ular bizga qo'shiladigan bo'lsa, e'tiqodlari bilan bog'liq barcha ehtiyojlari ta'minlanadi. Va mana bu musulmonlar haj safariga o'tlanisharkan, e'tiqod va mamlakatga xizmat qilish o'rtasida hech bir ziddiyat yo'qdek. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga borib, u yerda o'zv bo'ling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog', amon bo'ling.